Yurtimizda aholining huquqiy himoyasini kuchaytirish, hujjatsiz yashab kelayotgan fuqarolarning muammolarini hal etish bo'yicha amaliy ishlar davom ettirilmoqda. Adliya organlarining joylardagi targ'ibot ishlari va huquqiy xizmatlari natijasida bir qancha insonlar uchun yangi hayot sahifasi ochilyapti. Andijondan tayyorlangan lavha shu haqda. Ishga kirishda, ijtimoiy himoya borasida, hattoki oddiy xizmatlardan foydalanishda ham muammolarga uchragan 3 nafar ayol uchun yangi hayot sahifasi ochildi. Ularni yillar davomida hujjatsiz yashash azobi qiynab kelgan. Istoraxon Ergasheva 15 yildan oshiq vaqt davomida o'z yurtida yashab, biroq hujjatsiz yashashga majbur bo'lgan. Bundan nafaqat o'zi, farzandlari ham qiynalgan. Ulug'nor tumani Uchko'prik mahallasi hududida adliya bo'limi xodimlarining uyma-uy yurish tadbirlarida ularning muammolariga huquqiy yechim topilgan. Endi bu hujjat mazkur taqdir egalarining kelajagini o'zgartiradi. Ular qo'llariga hujjatni olib, ko'zlarida quvonch yoshlari jilvalandi. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Maktabni bitirdim, kollejda o'qidim, universitetga o'qishga kirmoqchi bo'lgandim. Pasportim yo'q, kirolmadim. Keyin nima, yana turmushga chiqqanda qiynaldim. Endi yolg'iz ota qilib metrikalarini olganmiz farzandlarimizni ham. Endi Xudo xolasa, mana biz ham O'zbekiston fuqarosi bo'ldik. Ergasheva Istoraxon opa va uni 2 nafar qizlari Ra'noxon va Yulduzxonlar bizga murojaat qilib, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini olish masalasida bir necha yillardan buyon muammolari borligini ma'lum qilishdi. Ushbu holat qisqa muddatda mahalla yettiligi hamda ichki ishlar bo'limi pasport xizmati bilan hamkorlikda o'rganildi. Tegishli hujjatlar belgilangan tartibda sud tomonidan ko'rib chiqilib, qanoatlantirildi hamda natijada bugun ushbu fuqarolik bo'lmagan shaxslarga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi, ya'ni ID kartalar topshirildi. Endi kelgusida ushbu fuqarolar O'zbekiston Respublikasi fuqarosiga belgilangan barcha imtiyoz va qulayliklardan foydalana oladi. Yana bir taqdir egasining muammosi oddiy bir eshik taqillashi bilan boshlandi. Boyqo'zi Xo'janazarov yillar davomida o'z uyida ijarachidek yashab kelardi. Hujjatlar bilan bog'liq muammo uni ko'p bora qiynagan. Turli eshiklar taqillatilgan bo'lsa-da, masala hal etilmay qolaverardi. Adliya bo'limi xodimlarining mahallada o'tkazilgan uyma-uy yurish choralari esa Boyqo'zi ota uchun chin ma'noda yengillik olib keldi. Davlatimiz, prezidentimiz farmon chiqardi shu to'g'risida degandan keyin bir marta ariza berdik, shuni murojaat qilgandan keyin adliya bo'limi boshlig'i boshchiligida bizga katta yordam berdi. Biz aqa-baqa yugurmadik, faqat uyda o'tirdik. Hujjatlarimizni, narilarimizni to'ladik. Narilar to'lagandan keyin ular hujjatlar hammasini bizga olib berdi mana. Mutasaddilar muammoni joyida o'rganib, zarur hujjatlarni rasmiylashtirib, uning yillar davomida kutgan masalasiga nuqta qo'yishdi. Yer uchastkasi bino inshootiga nisbatan hech qanday hujjatlar yo'qligi sababli fuqaroyimizga qonunda belgilangan tartibda kadastr hujjati rasmiylashtirib berildi. Gulzira Rustamova, Nasiba Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.